Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bir qancha tanaffusdan so'ng, bir necha oylik tanaffusdan so'ng videolarni olishni davom etkizmoqdamiz. Barchangizga omad, qilgan rejalaringizni natijasiga erishishingizni so'rab qolamiz va bugungi mavzuyimiz o'sha kardiovaskular sistemdan boshlaymiz. O'tgan safar oxirgi marta platsenta haqida gaplashgan edik. Endi organogenezlarga yaqinlashib qoldik, ya'ni embrionni kardiovaskular sistemasini, embriologiyasi haqida gaplashib o'tamiz. Bugungi gaplashadigan qismimiz, ya'ni kardiovaskular sistemni uchga bo'lib olganmiz. Birinchi qismi bu hair tube, ya'ni yurak nayi, dastlabki yurak nayi va keyin esa aortic pulmonary septum, ya'ni nima? Aorta o'pka to'sig'i haqida gaplashamiz hamda va uni defektlari haqida gaplashib o'tamiz, xudo xohlasa. O, birinchi navbatda nima haqida gaplashishimiz kerak? Hurt morphogenesis, ya'ni yurakning dastlabki ko'rinishini, shakllanishi haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi funksional organ hisoblanadi embrionda va bu nima? O'sha beats spontaneously by week 4 of development, ya'ni rivojlanishning 4-chi haftasida to'satdan urush, ya'ni to'satdan o'sha yurakning avtomatizm ishlash tomonidan, ya'ni ishlash orqali yurakning urushi vujudga keladi, ya'ni yurakni o'sha 4-chi haftasida, embrion 4-chi haftasi yurakda urishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Endi cardiac looping haqida gaplashamiz. Bu nima? O'sha yurakni hurt tube hosil qilgandan keyin har bitta do'mboqliklar hosil qiladi, ya'ni nayimiz, nay bunday mana shunday holatda hosil bo'lgan bo'lsa, keyinchalik esa o'sha yurak mana qa holatda do'mboqlashib, har xil qismidan nima? Yurakda qismlari shakllanadi, ya'ni u haqida og'iz gaplashib o'tamiz va u 4-chi haftasida, ya'ni nima deyapti? 4-chi haftasida rivojlanishni boshlaydi yurak. Bu yerda left right denein haqida gap keltirilgan va dextrokardiya rivojlanadi deyilgan. Bu haqda, ya'ni Kartagener sindrom haqida yana chuqurroq gaplashamiz. Buni hozir e'tibor qilmasak ham bo'laveradi bu defekt haqida. U qisman qilib aytib o'taman, o'sha Kartagener sindromida nima? Dextrokardiya kuzatiladi va bu qanday bo'ladi deyapti. U haqda chuqurroq, ya'ni asimetriyasini o'zgarish haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, kardiovaskular embriologiyada o'tgan safargi mavzularda eslasangiz, mezoderma rivojlanganda mezoderma qavatining lateral qismidan, ya'ni lateral plate mezodermadan nima? Primitive hair tube, ya'ni yurak, umuman olganda yurak rivojlanadi. Bu qanday rivojlanadi? O'sha somatik hamda splanchik qavatlarni xuddi qog'ozimda yumaloq qilib, turbaga o'xshab buklaganimizdaqa qilib buklanib, o'sha yerda nima? Perikardial cavity, ya'ni mezoderma, endoderma qismi ichki qavat bo'ladigan bo'lsa, o'sha turba ko'rinishda listni bukkaninglarda manaqa holatga keladi, to'g'rimi? Xuddi shu holatni nima? Perikardial cavityda hosil qilyapti. Endi primitive hair tube dilatation, bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha 5 ta muhim qismlardan iborat bo'lgan turbani ko'ramiz, ya'ni yurak turbasi. Bu yerda eslada qolish uchun qizilda yozilgan T, B, P, P, S deb eslab qo'ysalar ham bo'ladi. Hop, birinchisi bu truncus arteriosus, ikkinchisi bulbus cordis, ya'ni mana shu qismi bo'lib turgan qismlardan bulbus cordis, ya'ni dastlabki do'mboqliklar hosil qilyapti. Primitive ventricle, ya'ni dastlabki qorinchalar hamda atrium, ya'ni primitive atrium mana bu yerda ko'rsatilgan hamda sinus venosus. Sinus venosusdan ikkita shoh nima qiladi? Chiqadi va keyinchalik hozir bu keyingi sahifaga o'tganda chuqurroq ko'rsatilgan. Xo'p, embrio rivojlanish davrini o'sha yurakda embriologiyada embrion rivojlanishining 22-kunida kuzatiladigan jarayonlar bular, ya'ni o'sha dastlabki embrionni tuzilmalari, ya'ni truncus arteriosus bulbus cordis deb aytdik, bular keyinchalik o'sha adult, ya'ni katta odamda tuzilmalarni hosil qiladi. Mana bu yerga yozib qo'yaman adult deb. Ya'ni kattalardagi tuzilmalar hosil qiladi. Ya'ni truncus arteriosusdan nima hosil bo'ladi? Ya'ni mana bu soha aorta hamda pulmonary artery, ya'ni nima ekan? Aorta bilan o'pka arteriyasi hosil bo'lar ekan keyinchalik o'sha joydan. Va buni hozir ko'rsatib o'taman, qanday qilib u hosil bo'ladi. Juda bir chiroyli mexanizm ostida o'sha burilish hisobiga hosil bo'lish haqida sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bulbus cordis embrion
anatomik embriyon ko'rinishidan smooth part, left ventricle and right ventricle. Ya'ni nima? Qorinchalarga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda mana shu ikkita qorincha ko'rsatilgan ikkita qorinchani smooth, ya'ni ikki qismga bo'lamiz qorinchani. Silliq qismi hamda nima deydi? Tuberculated, ya'ni g'idir-bidir qismiga bo'linadi. Ya'ni nima desa bo'ladi? Notex qismi tuberculated hamda smooth silliq qismiga bo'linadi qorincha. Shuni smooth parti, ya'ni silliq qavati, silliq qismi, ya'ni mana bu joyi nima hosil qilar ekan? Bulbus cortis hosil qiladi, ya'ni chap qorincha hamda o'ng qorincha. Tushunali bo'ldi. Ya'ni ikkala qorinchani smooth qismi, silliq qismini bulbus cortis hosil qilar ekan. Primitive ventriclimiz trabeculated left ventricle and the right ventricle. Xuddi shunaqa, faqat trabeculated qismini hosil qiladi. Hop, keyingisi, ya'ni primitive atriumga qaytadigan bo'lsak, aytadigan bo'lsak, primitive atrium trabeculated atriyani hosil qiladi. Ya'ni nima? Aytib o'tdik, ventriklani, ya'ni primitive ventriclimiz hosil qilyapti chap va o'ng qorinchani g'adir-budur sohasi, ya'ni smooth sohasi emas, ya'ni silliq emas, ya'ni tuberculated sohasini hosil qilyapti. Tushundinglar degan umiddaman. Primitive atriumimiz o'zi nomidan mana atriumda atrium hosil qiladi, tuberculated hosil qiladi, ventricle ventricle hosil qiladi. Endi sinus venosus degan tuzilmamiz bor. Bu ikkita shoh beradi, mana ko'rib turganlar. Sinus venosusimizni chap shohi bu coronary sinus. Coronary sinus hosil qiladi. O'ng shoxi esa smooth part of right atrium atrium. Ya'ni nima? Right atriumda, ya'ni o'ng bo'lmachani silliq sohasini hosil qiladi. Ya'ni tushungan bo'lsanglar, qorincha bilan bo'lmachani silliq hamda g'adir-budur qismi bor, ya'ni silliq bo'lmagan qismi bo'ladi devorida, o'sha qismlarni hosil qilishda ishtirok etadi. Ya'ni o'ng shoxi aytib o'tganimdek smooth part of right atriumni hosil qilyapti. Endi endokardial cushions bor, ya'ni endokardial bolishchalar, ya'ni yostiqchalardan atrial septum, interventricular septum, ya'ni membranous qismini aynan o'sha joyga e'tibor qilib qo'yasizlar. Ya'ni qorinchalarning o'rtasini to'sib turadigan to'siqni membranous hamda muskular qismi bo'ladi, ya'ni muskulli hamda membranous. O'sha membranous qismini hosil qiladi. Hamda nima? Semilunar, ya'ni yarim oysimon nimalarni valves, nima deymiz? Yarim oysimon klapanlarni hosil qiladi. Hop, right common cardinal vein and right anterior cardinal vein. Ya'ni nima? O'ng umumiy cardinal vena hamda o'ng oldingi cardinal venani venamiz, ya'ni o'sha embrion organizmidagi dastlabki organlaridan, ya'ni katta insonning organiga o'xshash bo'lgan, ya'ni katta insonning organini hosil qiladigan superior vena cavani hosil qiladi, ya'ni right common cardinal vein hamda right anterior cardinal vein qo'shilib superior vena cavani hosil qilar ekan. Hamda posterior cardinal hamda subcardinal hamda supracardinal veinsdan nima hosil bo'ladi? Inferior vena cavani hosil bo'lar ekan. Shu narsa esingizda qolsin. Pastki va subkardinal, suprakardinallar nimani hosil qilyapti? Inferior vena cavani. IVS. Right common, ya'ni o'ng hamda oldingi cardinal venalarini nima superior vena cavani hosil qilyapti. Xo'p, primitive pulmonary vein, ya'ni dastlabki pulmonary vein, o'pka venasi nima? Left atriumda, ya'ni chap bo'lmachani silliq partini, ya'ni qismini hosil qilyapti. Yuqorida nima? Bu yerda right atriumdagi edi, bu yerda esa left atriumni hosil qilyapti. Shu narsa esa qodirishlar kerak. Muhim narsa o'sha dastlabki 5 ta qismimiz, ya'ni truncus arteriosus, bulbus cortis, primitive ventricle, primitive atrium hamda sinus venosus eng muhim qismlardan biri. Va bu yerda o'sha sinus venosusning o'ng shoxidan, o'ng oyoqchasidan nima? Right atriumda smooth part, ya'ni silliq qavat, silliq qismi hosil bo'lyapti. Bu yerda primitive pulmonary vein esa o'ng chapdikini hosil qilyapti. O'ngdikini, o'ng oyog'i
Right. Eslede kalsın. Bana bir de right horn. Hem de right mic'den durdu. Sıla'yı mnemonik hoppaladı. Primitive pulmonary vein'imizi left hasıl kalı yaptı. Umumam o gende yüreği de şey kapta adam insanın yüreğinin tüzülüşünü itibak aratıp koyuyduk. Hama biladı. Bari bir bir ağız aytib o'taman anatomiyasini. Hop, chuqurroq kirib boramiz. Qachonki o'sha anatomiyani, yurak anatomiyasiga kelganimizda, gross anatomiyada chuqurroq kirib gaplashamiz bu haqda. Hozircha esa o'sha embriologiyani, embriogenezda hosil bo'ladigan organlarni primerni tushunish va tushunishlar uchun eslatib qo'ymoqchiman. Hop. Ko'rib turgan qismimiz bu nima? Birinchi qismimiz pulmonary arteriya, nima? O'ng qorinchadan chiqib o'pka arteriyasi nima qilyapti? Hosil qilyapti. Bu buni ko'rib turganlar mana chap, ya'ni left ventricle bu o'ng. Hamma biladi, bu tushunarli. Bu tepada yuqoridagi bu qismimiz nima? Chap bo'lmacha, bu qismimiz o'ng bo'lmachani hosil qiladi. Bular esa nima? Pulmonary vein, ya'ni o'pka venalari. Left atrium, aytib o'tdim, chap bo'lmacha. Bu yerda mitral valve, ya'ni nima? Mitral klapanlar joylashgan. Bularning ikkinchi nomi chap qorincha hamda chap bo'lmachaning o'rtasida joylashgan ikki tabaqali klapanlar deyiladi. Mana bular, aynan shular. Bu yerda tricuspid valve, nima? Uch tabaqali klapanlar, ya'ni o'ng bo'lmacha bilan o'ng qorinchaning o'rtasida joylashgan bo'ladi. Klapanlar vazifasini bilasizlar. Hamma gapirib o'tishim shart emas, to'g'rimi? Aynan o'sha qonni bir taraflama harakatlanishida imkon yaratib beruvchi tuzilma hisoblanadi. Bu yerimiz inferior vena cava, mana ko'rib turganlar, o'sha inferior vena cava hisoblanadi. U superior vena cava, bu yerda aorta, mana bu eng yiragimiz va bu yerda arteriya bo'lib, mana aorta shoxlanadi. Organlarga yetib boradi. Bu shunaslar, bilasizlar, bir og'iz to'xtalib o'tdim. Xo'p. Mana bu yerda aynan o'sha aytib o'tgan qismlarimiz, ya'ni bu yerda aytib o'tdim, mana troncus arteriosus, bulbus cordis, primitive ventricle, primitive atrium, sinus venosus tuzilmalarimiz, embrionlik tuzilmalarimiz nima qilar ekan? Rotate qilar ekan, ya'ni nima? Aylanadi. Truba tasavvur qilinglar, shunaqa nima desa bo'ladi, nay. Keyinchalik bo'rtiqliklar hosil qilib, o'sha bo'rtiqliklardan nima hosil bo'lyapti? Mana bo'rtiqlar kattayish hisobiga alohida bo'limlar hosil qilib, keyin o'sha nay aylanyapti, ya'ni rotate qilyapti-da. O'sha mana bu yerda ko'rib turishingiz, ko'rishingiz mumkin. Mana o'rtada bu ranglar bilan ajratib turib shunday ko'rsatilgan rotatsiyasi. Va bu yerda 22-chi kunida ko'rinishi qanaqa bo'ladi? 24-chi kunda, 35-chi kunga kelganda yuraydi, yurakni shakli qanaqa holatga keladi va 50-chi kunga kelib nima? Yo adult, ya'ni katta odamning yuragini shaklini oladi, ya'ni embrionni 50-chi kunida yurak o'sha organizmda embrion organizmda kattalarda yuragiga o'xshash shaklni o'zi oladi ekan. Xo'p, davom etamiz. Endi umuman olganda o'sha septumlar haqida gaplashamiz va to'siqlar haqida. Organizm rivojlanib borayotganda o'sha yurak, ya'ni aynan yurak rivojlanib borayotganda normal to'siqlar mavjud. O'sha to'siqlar normal rivojlanib fuse bo'lish kerak, ya'ni fuse qo'shilish kerak. Varoqlar qo'shilish hisobiga to'siqlar hosil bo'ladi va bu to'siqlar organizmda o'sha yurakning ichida qonni normal sirkulyatsiyasini ta'minlab beradi. Shuning uchun normal fiziologik to'siqlar to'liq bitishi kerak bo'ladi. Aynan shu to'siqlardan biri bu aortic pulmonary septum, ya'ni mana bu soha ko'rib turgan sohalar aynan fuse bo'lgan. Bu ham mana bu ko'rinishda bo'lgan avval, mana bu ko'rinishda xuddi listda, mana tasavvur qilinglar, listimda rotate bo'lib aylanib turib, aylanib bir-biriga mana xuddi shunaqa bir nima desa bo'ladi, X-obrazni holatni hosil qilib turib, to'silib qolish kerak bo'ladi, o'rtasi fuse bo'ladi va keyinchalik nima bu maqsad nima bo'lyapti? Ya'ni kislorodli qonda nimaga aortaga karbon tanglikli qonda o'pkaga o'tkazib berishda o'pka vena o'pka arteriyalarga o'tkazib berish uchun nima deymiz? Haliga to'siq hosil qilyapti. Ya'ni ikkita qonni ajratib berish maqsad.
artık pulmoner septum bu o'sha aralash qon tushib qolmasligi va o'sha aynan aorta qon tomiriga hamda o'pka venalariga, o'pka arteriyalariga to'g'ri qon bilan ta'minlash maqsadida embrion yuragi fiziologik jarayonda to'liq to'silish kerak bo'ladi. Bu ko'rib turganlar o'sha blood entering systematic circulation, ya'ni nima? Kislorodni entering qilishi, o'sha kislorodli qizil qonni aortaga chiqishi, o'sha kislorodsiz qonda o'pka arteriyalar orqali o'pkaga borishini ta'minlab berishda ishtirok etadi. Xo'p, qatirib turib ozgina tomosha qilib nima qilsanglar bo'ladi. Sintez qilsanglar bo'ladi. Keyingisiga o'tamiz. Xo'p, endi aortic pulmonary septumda kasallik haqida gaplashamiz, patologiyasi haqida, ya'ni persistent bronchus arteriosus deb nom olgan. Ya'ni bu yerda qanday holat bo'lyapti? Aynan shu ko'rsatib o'tgan qismimiz, fyuz bo'lishi kerak bo'lgan qismimiz nima bo'ladi? Ochiq qolib ketadi. Mana ko'rib turibsizlar. Ya'ni fyuz bo'lmaydi, ajralmaydi. Haligi qo'shilib turib, qanday shu desa bo'ladi? Hali aorta bilan o'pka arteriyasi alohida alohida nayl bilan qon o'tib ketishi kerak. O'sha holat bo'lmaydi, ya'ni katta bir ochiq katta teshikka aylanib qoladi, ya'ni aorta bilan o'pka arteriyasi umumiy bitta katta teshik hosil qiladi va nima aralash qon chap qorinchadan aortaga aralashib chiqadi, o'ng qorinchadan o'sha aortaga ham arteriyalarga ham nima aralash qon chiqadi. Buni chiqish hisobiga nima bo'ladi? Early cyanogenic, ya'ni bola tug'ilishidanoq nima ko'mkak bo'lib tug'iladi. Ko'mkak bolani ko'rishlar mumkin va bu qanday natija? Bu o'sha dastlabki nimalarni rivojlanishida ektoderma rivojlanishida neural crest cells degan hujayralarimiz bor degandi. O'sha neural crest cells migratsiyasi buzilishi hisobiga nima bo'ladi? O'sha kattagina bir teshik hosil qiladi. Ya'ni arteriya bilan o'pka arteriyalarini, aorta bilan o'pka arteriyalarini to'sig'ini rivojlanishini buzilishi hisobiga. Va bu ko'pincha VSD bilan kechadi. Ya'ni nima? Ventricular septal defect bilan kechadi. Va bundan tashqari yana RL nima shunting bo'ladi bu yerda, ya'ni o'ng tomondan chap tomonga qonning og'ishi, ya'ni RL shunting bo'ladi va shuni hisobiga chap qorincha bilan o'ng qorincha dan chiqayotgan qon aralash bo'ladi. Aralashib nimaga o'tadi? O'pka arteriyasi hamda aortaga o'tish hisobiga bola ko'mkak bo'lib tug'iladi. Hop, keyingi patologiyamiz the transposition of the great arteries, ya'ni nima? Arteriyalarni mana o'pka arteriyasi bilan aorta, mana ko'rib turganlar o'pka arteriyasi hamda aortani nima almashib qolishi, ya'ni mana bu o'ng qorinchadan aortaga o'tishi, chap qorinchadan esa o'pka arteriyasiga o'tish hisobiga nima transpozitsiya kuzatiladi. Bu juda ham xavfli hisoblanadi. Bola bir oyga qolmay vafot etishi mumkin. Sababi organlarga kislorod yetib borish kerak. Organlarga, o'zingizlar tushunib turibsizlar, chap qorinchadan chiqib aortaga borish kerak. Aorta keyin kislorodni tarqatib, karbonatangitni olib nima chap bo'limchaga, o'ng bo'limchaga qo'yilib, o'ng qorinchadan yana o'pka arteriyasiga chiqish kerak qonun bo'yicha va bu narsa buzilganligi hisobiga, ya'ni o'pkaga kislorod boraveradi. U yana kislorod almashtirib kislorod beradi. Bu yoqda bola nima bo'ladi? Siyanoz bilan hastalanadi. Ya'ni ko'rinishi siyanoz, ko'mkak bola bo'ladi. Bir oyga qolmay vafot etadi deyilgan. Ya'ni the transposition bu xavfli hisoblanadi. Qachon? Qachonki VSD bo'lmasa. Agar bolada the transposition bo'lsa-yu, agar qorinchalar o'rtasida teshigi bo'ladigan bo'lsa, bola uzoqroq yashashi mumkin. Nima uchun? Chunki qon aralash bo'ladi. Kislorod boradi organlarga. Shuning uchun qisman kislorod bilan ta'minlanayotganligi hisobiga, ya'ni kislorodli qon aortaga ham qisman tushishi, ya'ni aralashadiku bu yerda devor yo'qligi uchun va qisman o'pkaga karbonatangit borganligi uchun bola uzoqroq yashashi mumkin bir oydan ko'ra. Lekin bu ham juda ham xavfli hisoblanadi. Baribir operatsion ko'rsatma aynan o'sha bolani aortasini chap qorinchadan aorta o'tishini ta'minlab berish kerak bo'ladi. Agar buni imkon bo'lmaydigan bo'lsa, bola o'sha fetal, ya'ni nima, letal holatga, ya'ni letalni holatda kuzatiladi, ya'ni bola o'lishi mumkin. Bu tushunarli bo'ldi sizlarga. Endi L transposition of the great vessels. Bu oddiy holat, faqatgina o'sha
Şimdi çündürgemdik. Uçuraşmayın. Kon tomurlar uçuraşıp durup kesişmesliği hesabı ki L transposition güzeltiler. L transposition neticesi de bola kökermeydi. Yani o değil olan. Yani un kolun içinden öpki arterileri ki çap kolun içinden aortaki çıkış hesabı ki çıkandı özgeldi. Güzeltilmeydi. Çünkü ki anatomik görünüşte çap kolun içinden vazifesini un kolun içine bacarıyordu. Un kolun içinden vazifesini çap kolun içine bacarıyordu ki inçeli. Ve o işte çap kolun içinden hacmi küçüğe, un kolun içinden hacmi kattalaş hesabı ki o şu on karınçanın vazifesi kaç çap karınçı o şeyin bulup kaladı ve gençleri normal fonksiyonun gelişi mümkün. Fallot tetrada hakkında yaklaşamız. Cüde köpçülük ya malum ve cüde köpçülük duradığın keserliler. Keserlik soplanırdı. Bu yan o şu embriyonal rozlanış devrede neurocrystal migration'da migrasyası bozuluşu neurocrystal migration'da bozuluşu sabiye. Ne bu tetrada fallos güzeltiladı. Tetrada fallonu 5'te şu tutta muhim kısmı var. Tutta muhim bilgisi var tetrada fallonu. Bunlar hemen bir yerde gösterilen pulmonary infiltrate stenosis yani öpke stenozu, öpke arteriyası stenozu. Hemen bu yerde körüp tügenlerdik. O şey öpke arteriyalarını kalınlaşıp oluyor. Kalın, o keyingi sahifeden gösterilen yaşlılar körüvalıslı. Öpke arteriyaları da tosuk borluğu sobiye kisorot kon toluk nima o'pka arteriyasiga otib chiqarilmaganligi hisobiga bolaga kisorot yetishmovchiligi dastlab bolada sразу ko'karish kuzatilmasligi mumkin lekin bo'lishi ham mumkin ko'karib ketishi ham mumkin lekin ko'karmasligi ham mumkin lekin albattaki keyinchalik bola ko'karadi aniq bu ham early cyanosisga kiradi ko'karadi sababi bolada shu kisorot bilan to'liq ta'minlanmaganligi hisobiga endi bundan tashqari bu yerda mana 4-chida VSD bor, ventricular septal defekt. Qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, shuncha bola operatsion ko'rsatmaga moyil hisoblanadi. Hozir odatda kichkinagina teshik bo'lib qolsa, operatsiya qilishmayapti, ko'pchilik qildirmayapti ham ota-onalar. Shuning hisobiga bola 3, 4, 5 yoshgacha kelganda uje bolada kuchsizlanish, quvvatsizlanish, o'sha harakatlari kamayishi, bola uyquchan bo'lib qolishi, xullas shunaqa kasallikka moyil bo'lib qoladi bola. Rangi hem uzada bulmaydı. Şunu hesabı ki bollarda şu keç 5, 4, 5 yaşlı gidi. Teşik kattalaşı okupatı da bolada ağır derece değil. Demek konaylaş dizimi deki kemçeli güzeltleşti boşluydu. Şunun için bola tokuluşu da no, onu anıklar. Ventricular septal defektini yapıp yani karınçalar ortası teşikini yapıp operasyon kursatma halkalı. Operasyon halkalı. Ve işte bimarda düzelişi de oradan bir iş gereği bulundu. Bu masam bolaya bari bir keyinçeli kıyılınan. Bundan taşkara oyun oyun konuçanı katırlaşışı yani right ventricle hipertrafiye bulundu. Sebebi işte konunu toluk sıkıp çıkarıp öpke arteriyesi bir mi yaptı. Bundan taşkara kon aralaş. Aorta gemini körüp duruşlar. Ventricular septal defekt orkali. Çap konuçanı aralaşıp yani kon aralaşıp overreading aorta nasıl kalıp yani aortaki aralaş kon çıkıyaptı. Şunu hesabı ki bola kökümtür, bola küçüksüz, kisoruz bilen toluk tahminleme yaptı, öpki toluk vinçilasyonu iştirak etme yaptı. Sebep o şey, pulmonary stenosis var. Şunu için bimorda sıroşuna imkan bulsa operasyon kılış gerek boladı. Hop, şimdi bir yerde yine bir narsa aynen hazır gösterilen kısmı var. Bana bir yerde tetrada fallodu ringinde görünüşü görüntüsüler başmak yokuşadı. Yani ayak kemiği yokuşatışadı. Şu şekilde birse shaped. Ne dedi? Şuna kadar shaped birse, şuna kadar şekilde birse ne tetrada fallodu deyip köprak ne makalından karaladı. Ve bu yerde yani resmi gösterilen etuva bir adı yansılıyor. Bu yerde bana bu çap tarafta yüreğimiz bu normal halde yüreği şuna kadar görünüyordu. Bu resimde illüstrasyon ne demek aldım. Sizlere tolu olarak görüngendim de farklılaşılıyor için. Vizual farklılaş için. Bana bu yerde görüp durursalar ventricular septal defekt. Ay, yakol görünüp durup da bir de overreading aorta görünüp durup da bana bir yerde görüp durgenlerde kon aralaş. Kisarot ligem, karbantan ligem, kon bor aortada. Bundan taşkarı bana stenoz. Torayen öpke arteriyeleri. Sababi mana qorinchaga gipertrofiya uchraganligi uchun kislorod ham yaxshi bera olmayapti, o'pkaga yaxshi o'tkaza olmayapti. Ham stenoz bor.
Şunu hesabıge bemorda kökarış, küsülanış, kuvvetsizlanış yoki köp-köp simptomlar dozi yap geledi ve keyinchalik bu o'ta xavfli hisoblanadi. Hop. Hop. Bugünkü yeterli. Keyingi mavzularni tezkor joylab o'ramiz. Xudo xohlasa 3 qismga bo'lganmiz kardiologiyani. Görüşkünce salomat bo'linglar.